Usta, Damas'imga Spark поршень qo'yib, усиленный qilib motor qilmoqchiman. Qaysi detallar almashadi? Motoriga necha pul ketadi общий yurib chiqib ketishi? Damas motorini Spark поршень qo'yib yurg'izib beramiz. Xudo xohlasa, almashadigan asosiy narsa shatun almashadi. Shatun палец o'rni kengaytirilgan, Spark поршень ga to'g'ri keladigan bo'ladi. Поршень и gilza narxiga keladigan bo'lsa, like bosib tursani, motorga necha pul ketganini qo'yamiz videosini. Bu mashina mehmon mashina. Aka, kelinchi yaqinroq. Yaxshi kelib oldingizmi? Sog'ligingiz, ha, rahmat. Aka, bizga ishonch bildirib, qayerdan keldingiz? Biz Andijon viloyati Xo'jaobod tumanidan keldik. Shu internet orqali ko'ruvdik sizlarni. Aka, Alloh rozi Ha. bo'lsin. Shunchalik ishonch bildirganingizga bizni kuzatuvchilar Andijondan ham, respublika bo'yicha kuzatishadi. Andijonlik, Xo'jaobodlik akalar like bo'lsa, bizni поддержка qilib turasizlar. Inshaalloh, motor yurg'izganimizdan keyin narxi bilan chiqazib beramiz. Qancha расход ketyapti, qancha nima qilib bir chiroyli qilib berasizlar. Xo'jaoboddan keldik, havas qilib netda ko'rib. Rahmat sizlarga. Hop, kommentariyada ham o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Agarda narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, narx so'zini plyus belgisini birimi yozib qoldirsani, inshaalloh keyingi videoda ham narxini qo'yamiz, ham test drive qilib qo'yib beramiz. Bizga obuna bo'lib, Damas bor yaqinlarga jo'natib turasizlar.